Assalomu alaykum hammaga. Bugun Lada Vesta Cross avtomobilini obzor qilishga harakat qilaman. Qani boshladik unda? Xo'p, bu oldi qismidan boshlaymiz. Oldi. Qolgan Lada Vestalarga o'xshab oldi setkalik, mana pastki taraflari ham shu radiatorga shamol borish uchun qilingan va har doimgidek mana bu stil dizayn, şu dizayn qilingan, faqat sal o'zgartirilgan. Boshqalariga nisbatan tumanka va mana faralarga qaraymiz. Farayam bu yonib turadigan kunduzi ham mashin harakatlanyaptimi? Albatta yonib turadi o'tilgan paytda ham. Pavorotchigi blizhni, dalni. Chiroqlari bor. Mana yuqoridan qaraganda chiroyli dizayn qilingan boshqa mashinalardan ajralib turadi. Kapotga qaraymiz, kapot ustiga. Bu ham xuddi shunday shamolni kesadigan qilib qilingan kapot. Endi yondan o'tamiz. Bu mashina 1.6 motor ekan. Nissan motor qo'yilgan ekan bunga. Diskalar. Bu 16lik diska balon. Hop, yon boshdan qaraymiz. Bu ham xuddi shunaqa boshqalarga o'xshab, mana bu yon boshda o'sha stil va o'rta bo'sh. Keyin mana bu orqa tarafiga ham mana shu o'sha stil qilingan ko'rinib turibdi. Bu mashinada ham mana balonda krilonlar qora qilingan, mana taglari bilan ketib mana pol aylangan. Xo'p, ruchkasi hammasinikida qarash ushlab tortiladigan ruchka qulay. Bakovoy oynasi dizayni ancha chiroyli qilingan boshqalarga nisbatan va pavorotchik. Mana bu tarafdan ham ko'ramiz. Bu ham o'rtada qora plastmassa qo'yilgan. Ikkita derazaning o'rtasini birlashtirib turish uchun. Orqa tarafiga o'tamiz mashinani. Mana bu stili, bunga ham shuni yo'qqoshib ketgan ekan mana. Keldi. Kelyapti-da o'sha stil bilan mana. Faraga qo'shilib ketdi va qarang. Fara ham borib keladi. Orqa stop aniqrog'i. Keyin mana Lada yozilgan Vesta Cross. Va datchiklar albatta orqada 4ta orqa stop turmiz bosganda yonadigan chiroq qo'yilgan. Pastda 2ta gulishdin. Orqa pastki taraflari seri rang qilingan. Qora bu ana bu mashinni polni aylanib kelgan qora liniyasi va bu tepada. Va mana bu chirog'i kamera joylashgan, mana bu svet nomer ko'rinishi uchun mana bundan knopkan bossa orqa ochiladi. Xo'p. Mana bu narsalar hammasida bor. Bunda ham bor. Vestalarda. Xo'p, mana yon boshdan ham ko'ramiz. Endi salonga kirib ko'ramiz. Tepada antenna bor bunda ham. Endi salonga boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Bu eshikda ichki tarafi dizayni xuddi Lada Vesta Sportga o'xshab qilingan. Qo'shilgan mana bu koja boshqacha svet qilingan, bu plastmassa, qattiq plastmassadan ishlangan. Mana bu ham xuddi shunday Vesta Sportga o'xshagan, ko'proq o'xshab ketar ekan. Oyna nimalar, mana bakovoy oynalarda legrovka qiladigan kolonka juda ham o'xshash Vesta Sport eshigiga. Xo'p, sidenaga kelamiz. Xo'p, bu materiali koja emas, havo o'tkazadigan material qilingan bu sidenalarda legrovkalari bor.
deyin. Xo'p. İçkariga ko'ramiz mana bu. Mana bu yoqlar nikel qilingan, dizaynda ochgan, ancha fast. Bunaqa salonda fason qilingan mana bu yoqlarda ham. Ancha chiroyli ko'ringan mashinaga yarashgan. Bu tarafda ham xuddi shunaqa. Rul. Rul ham xuddi mana audio sistema. Musiqani ko'tarib tushiradigan telefon legrovchik. Rulni qizitadigan funksiyasi va bezuq qo'yadigan. Mana bu signal chalinadi bo'lsa. Keyin mana bu tezlikni avtopilotga qo'yib qo'yadi. Shuni bosib qo'ygandan keyin bilmaganlarga yana qaytaray. 70 ga ketyapsiz masalan. Yo 60 ga ham tezlikda ketyapsiz danligi. O'shani bosib qo'yasizda oyog'ingizni gazdan olasiz. O'zi mashina o'sha bir xil tezlikda ketaveradi. Agar tezlikda tushirib pasaytirmoqchi bo'lsangiz, mana rul orqali plus bossangiz tezlik oshadi, minus bossangiz tushadi. Va mana bu blokirovka bor. Mashinani blokirov tezlikda blokirovka qilib qo'yasiz. Masalan, 80 dan oshmaslik kerak yoki 70 dan. O'sha 70 ga chiqasizda va mana buni bosib qo'yasiz, bo'ldi. Gazni qancha bossa ham keyin oshmaydi. Qachonki blokirovkadan chiqarmagunizcha oshmaydi bu narsa. Keyin tablo, tahometr, spinometr va bu o'sha benzin va boshqa narsalarni ko'rsatib turadigan funksiyasi. Bu ancha chiroyli qilingan fasoni. Mana yon boshdan ham chiroyli ko'rinadi. Chevrolet Cruze'ga o'xshatilgan mana shu narsa. Xo'p, bu tarafda nimalar bor? Bu mana bularni bilasizlar, endi oddiy hamma mashinada bor. Shu yomg'irda shu oyna artkichda legrovka qiladi, bu chiroqlarda legrovka qiladi, faralarda. Va bu monitor. Monitor nima vazifalarni bajaradi? Bu monitor karta vazifasi bor, kartani ochib beradi, navigator vazifasini bajaradi. Mashinani qayerdaligini ko'rsatib beradi va orqaga zadniga haydamoqchi bo'lsangiz, orqani ko'rsatib beradi kamera orqali. Keyin radio va fleshka tiqib bemalol qo'shiq klip eshitish mumkin. Hammasi mana shu bitta mana shunda jamlangan. Xo'p, avarinka tugmasi. Keyin mana pastda nima bor? Pastda zamok, eshiklar zamogi, center zamok. Xo'p, mana bu funksiyani bosib qo'ysangiz, sirpanchiq yo'llarda mana shu funksiyani bossasiz, o'zi u mashin o'zini o'zi legrovka qilib yuradi. Bu oynani qizdirgich. Xo'p, pastdagi bu avtomatikski mashinni bir xil temperaturada ishlab turadigan funksiya salonda bir xil ishlaydi. Issiq sovug'ini. Bu avtomat korobka mashin. Mana shuni o'tirganim va mana bu knopkalar nimaniki? Sidena qizdiradi. Sidena oldi sidenalarni qizdiradi. Qish payti, sovuq payti juda ham asqotadi, juda ham qulay. Va bardachok, airbaglar albatta bor bu mashinada, hammasida bor. Ladalarda, Lada Vesta seriyalarida. Bu bardachokda nima boshqacha funksiyasi bor boshqa mashinalardan ko'ra? Bu yerda ham konditsioner nimasi bor. Konditsioner urib turadi. Xuddiki xaladenlikdek bo'lib turadi ichi. Xohlasangiz ichiga narsa qo'yib yaxlatishingiz mumkin. Shunaqa xislatga ham ega bu mashin. Salonda bu ham ikkita salon yoritadigan chiroqlari bor. Xo'p, endi orqaga o'tamiz. Orqa eshikda ichki tarafi bu ham xuddi shunaqa o'sha dizayn qilingan kolonka joylashgan va mana salon sidenalar 3 o'rindiqlik joyda bunda ham sidenani orqa sidenani istadigan funksiyasi bor ekan X-ray crossga o'xshab
Endi nima qilamiz? Orqaga o'tamiz. Bagajni ko'ramiz. Aki mana bu yerda ham tormoz bosgan payt yonadigan qizil chiroq fara bor ekan. Endi bosamiz, o'zi ochiladi. Hop, buni bagaji ancha keng ekan. Endi olaylik. Ancha keng. Buni ko'ramiz. Hop, zapaskasi joyida mana bu damkrat kulishlari hammasi bor. Endi navbat motorga keldi. Motorni ko'ramiz. Hop, mana motor 1.6 motor ekan bu. Nissan motor qo'yilgan deyildi. 116 ot kuchiga ega ekan bu mashina. Rasxodi ham shunga yarasha. 10 tadan kam edi. 100 kilometrga. Hop, mana shu men ko'rsatmoqchi bo'lgan mashina. Nima deysizlar, qaysi yaxshi? Endi bularni test drive qilib ko'ramiz, xudo xohlasa bularni avzor qilib chiqyapman. Nasib. Bundan keyin yana boshqa versiyalarini ham qilganimdan keyin test drive ham qilamiz. Iloji bo'lsa Chevrolet bilan, agar ilojini qilsam Chevrolet bilan birga bir 100 metrga haydab ko'rish kerak. Nima deysizlar? Qilamizmi?